Uxlashga harakat qilsa ham uxlamaydi. Uyqusizlik, yana bir marta aytaman, bugungi jamiyatning eng katta muammolaridan bittasi. Kimki shu muammosini to'g'irlasa, uyqusizligini to'g'irlasa, ruhiy sistemasida ham, jismoniy sistemasida ham juda ko'p muammolardan qutuladi. To'ppa to'g'ri aytyapsiz. Shunaqa holat bo'ladi, inson uxlashga harakat qiladi, uxlash uchun sharoitlarni yaratadi, lekin uyqu kelmaydi. Buni bizani tilda, ya'ni fan tilida insomniya deydi, ya'ni uyqu buzilishi. Uyqu buzilishi turlari juda ko'p, sabablari ham juda ko'p. Ну, asosiy belgisi: uxlashga harakat qilsa ham uxlamaydi. Tushundingizmi? Uxlolmaydi. Ya'ni xonani havosini alishtirdi. Man uyquga tavsiya beramanda ko'pincha, mana nima qiling desa, birinchi navbatda xonani qorong'i qiling deyman. Undan oldin xonani havosini alishtirib oling, yoz bo'lsa ham, qish bo'lsa ham bir oynani ochib oling deyman, chunki tashqaridan toza havo kirib, bir havo aylanib olsa, ana yopib qo'yib, konditsioner yoqasizmi, yo bo'lmasam qish bo'lsa yopib qo'yasizmi, farqi yo'q. Xonani havosi alishsa, qop qorong'i bo'lsa, shovqin bo'lmasa, комфортный temperatura bo'lsa, odam uxlaydi. Mana shu rejimda 20 minut, 40 minut yotsa, 20 minutdan 40 minutgacha yotsa, melatonin ajraladi, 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 sekin odam chuqur uyquga ketadi. Agar shundayam odam uxlolmayotgan bo'lsa, demak, bunda uyqu kasalligi bor, ya'ni uyqusizlik kasalligi bor. Buni insomniya deydi, buni aytib o'tdim.